Nega aynan to'ti yo? Chunki u shakarsiz. Chunki u shirin. Chunki u tabiiy. Dasturxonga yig'ilgan taomlar. Yaxshi, dadamdan so'rang. Chunki uning tarkibidagi mahsulotlar mutlaqo tabiiy sharoitlarda yetishtirilgan bo'lib, noyob kishmish navli uzum, turli yong'oqlar, zarchava, dolchin ziravorlardan iborat bo'lgan hech qanday ta'm beruvchi qo'shimchalarsiz ishlab chiqariladi. Ha, endi tushundim. To'tiyo, quvvat va foyda go'yo.